Hammaga assalomu alaykum. Mana biz yana bir ishimizni tugatdik. Oldiga козырёк qilib, figurali qilib chiqarib berdik. 15 ga 15 joyimiz. Frontorlarini yopib berdik. Reykalarni orasini 35 dan qilib tunukaga tayyorladik. Bu tomoni reykasini orasi 75 dan bo'ldi. Shiferga shifer yopildi. Профнастил, bu yog'iga профнастил bo'ladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlar pastda qoldirib qo'yamiz.